Dasturimizni mahalliy xabarlar bilan davom ettiramiz. Jizzax viloyatida fermer va dehqon xo'jaliklaridan tashqari tomorqa ekin maydonlarida ham aholiga qulaylik yaratish borasidagi rejali ishlar davom etmoqda. Viloyatimizning tog'li hududi bo'lgan Yangiobod tumanida tomorqa ekin maydonlarini suv bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida yana 4 ta tik artizan quduqlari qazib suv chiqarildi. Qishloq xo'jaligi xodimlari uchun mas'uliyatli davr bo'lgan bugungi kunda yerlarning meliorativ holatini tubdan yaxshilash, bu borada Jizzax viloyatining ham tog' va tog'oldi ekin maydonlarini oqar suv bilan ta'minlash masalasi dolzarb hisoblanadi. Viloyatning Yangiobod tumani qishloq xo'jaligi mas'ullari tomonidan izchil amalga oshirilayotgan ishlar orqali tik quduqlardan suv chiqarilib, yerning rentabelligi va hosildorlik oshirilmoqda. Albatta, bu yetishtirilgan mahsulot sifatida ham seziladi. Joriy yil so'ngiga kelib tumanda aholi uchun kerakli bo'lgan 4 ta nuqtada yana 4 ta artizan qudug'i qazilib, aholi tomorqasi uchun ham yetarlicha suv chiqarib berildi. Tumanda 30 ming yaqin aholi istiqomat qiladi. Shundan 5140 ta tomorqa yerliklari mavjud. Shundan ertangi ekinlarga 955 gektar ertangi ekin yer maydonlarini ekib, tomorqa yer maydonlarini sug'orishda amaliy yordam beramiz. Hozirgi kunda prezidentimiz 109 sonli qarorlari bilan 26 ta artizan quduqlarini ishga tushirib, yana 12 ta quduqda artizan quduqlarini burg'ilab ishga tushirganmiz. 2025 yilga yana bir 20 ta artizan quduqlarini burg'ilab ishga tushirib, aholi tomorqa yer maydonlaridan 2 marta, 3 marta hosil olishni yo'lga qo'yganmizda, bu hosildorlikni oshirish maqsadida keyingi yilga o'zimizni yanada maqsadimizni oshiqroq bilan belgilab olganmiz. Hamma tomorqasidan unumli foydalanib, daromadini oshirib borishni ko'z oldiga maqsad qilib olgan. Dehqonlar chilla suvi tilla suvi deb bejizga aytishmaydi. Qish faslida ekin maydonlariga chilla suvini berish ekinlarning rivojlanishiga salbiy ta'sir etuvchi zararli tuzlarni tuproq qatlamidan chiqarib tashlashning birdan-bir yo'lidir. Tajribadan ma'lumki, muzlama suv zararli hasharotlarning keskin kamaytirib, tuproq hosildorligini oshiradi. Qolaversa, bugun tobora ko'payib borayotgan issiqxonalar uchun ham oqar suv zarur bo'ladi. Fermerlar kengashidan 40 ta xonadonga bitta quduq chiqarib bergan. Shundan foydalanamiz. Tomorqa 15 soatda kartoshka ekamiz, hamma poliz ekinlarni ekamiz. Hamma mahsulotni zaxira qilib tayyorlab qo'yibmiz. Shundan 2 soatda issiqxona qilganmiz. Birinchi osiga pomidor ekdik. Mandarinni o'rtasiga pomidorni uzib olib, hozir chesnoy ekdik. Chesnoy qish oyiga tayyor bo'ladi. Bega 10 tup mandarin ekkanmiz. 10 tupdan 20 kilodan olsak 200 kilo olamiz. Tomorqadan to'liq o'zimizga chiqadi mahsulotimiz. Ortganini bozorga olib chiqib sotamiz. Albatta, oziq-ovqat sanoatining asosini tashkil etadigan qishloq xo'jaligida kuz-qish oylarida amalga oshirilayotgan barcha agrotexnik tadbirlar, ilmiy yondashuvlar va ilg'or ish tajriba asosida olib borilishi o'z ahamiyatini ko'rsatadi. Bunda yer bilan ishlovchi dehqonlardan tortib, suvchi, agronom va olimlar o'rtasida yo'lga qo'yilgan samarali hamkorlik ham g'oyat zarur. Ana shu jihatlar sohada sifatli mahsulotlar yetishtirishga asos bo'lmoqda.